Endi quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Keldinglar, mana bu misaldan boshlaylik. Mana bu yerda 2fx plus f1 taqsim x teng x ga. Bu yerda x 0 ga teng emas, ya'ni x minus cheksizdan 0 gacha, 0 dan plus cheksizgacha to'plamga tegishli. Fx funksiyasini topish kerak. Va bunday tenglamalar funksional tenglamalar deb yuritiladi. Bu yerda noma'lum funksiya. Va bu funksiyani topish uchun mana bu tenglikdan x ning o'rniga 1 taqsim x qo'yaylik. Ya'ni x ning o'rniga 1 taqsim x qo'yaylik. U holda bu tenglamadan biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. 2 ko'paytiruv f 1 taqsim x qo'shuv bu yerda 1 taqsim 1 taqsim x, x hosil bo'ladi. Demak fx hosil bo'ladi bu yerda. Teng x ning o'rniga 1 taqsim x qo'yyapmiz. Mana shunday qilib biz ikkita tenglamani hosil qildik. Va mana bu tenglamadan keldilar 1 taqsim f 1 taqsim x ni yo'qotaylik. Buning uchun berilgan tenglamani 2 ga ko'paytiramiz. Ko'paytirib 2 ga va hosil bo'lgan tenglamadan mana bu tenglamani ayiramiz. Va buni 2 ga ko'paytirsak, mana bu yerda 4 fx qo'shib 2 f 1 taqsim x teng 2 x hosil bo'ladi. Undan mana bu tenglamani ayiramiz. Ya'ni 2 f 1 taqsim x qo'shuv fx teng 1 taqsim x tenglamani ayiramiz. Natijada 4 fx dan fx ni ayirsak 3 fx hosil bo'ladi. Mana bu ikkita had bir-birini yo'qotadi, 0 bo'lib ketadi. 2x minus o'ng tomonda 2x minus 1 taqsim x hosil bo'ladi. Bu yerda fx ni topib qo'yish qiyin emas. Fx teng 3 ga bo'lib bersak, demak 1 taqsim 3 2x minus 1 taqsim x ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib javob fx mana bu funksiyaga teng ekan. Mana bu funksiya mana bu tenglikni qanoatlantirar ekan. Hop, keyingi masalaga o'tamiz. Kelinglar, mana buni ishlaymiz. O bir yerda mana bu shart berilgan. Mana bu tenglik ham berilgan. F1 ni topish kerak. F1 ni topamiz. Demak mana bu ifodaning o'rnida 1 turibdi. X ning qanday qiymatida mana shu ifoda 1 ga teng bo'ladi. Ya'ni ax - b taqsim bx - a x ning qaysi qiymatida 1 ga teng bo'ladi? Dastlab shu savolga javob beramiz. Tenglikdan x ni topamiz. Mana bu ifodaga ko'paytirib bersak, ax minus b teng bx minus a ekanini hosil qilamiz. Mana bu yerda x bor. Tenglikdan x ni topamiz. Chap tomonga o'tkazsak, ax minus bx teng bu tomonda b ni o'ng tomonga o'tkazamiz. B minus a qafsdan tashqariga x ni chiqaramiz. A minus bx o'ng tomonda b minus a. Bundan x ni topamiz. A b ga teng emas, chunki mana bu shartdan a b ga teng emasligi kelib chiqadi. Bo'lishimiz mumkin. B minus a taqsim a minus b minus 1 ga teng bo'ladi. Demak x ning o'rniga minus 1 qo'ysak, mana bu yerda 1 hosil bo'lar ekan. Demak tenglikda x larning o'rniga 1 minus 1 qo'yib chiqamiz. Bu holda biz bu yerdan f1 teng o'ng tomonda minus 1 qo'ysak, minus 1 darajasi 50 1 ga teng minus, ya'ni minus 1 darajasi 49 minus 1 ga teng minus 1. Demak 1 minus 1. Keyingisi yana plus 1 bo'ladi, darajasi juft. Va hokazo. Mana bu yerda 1 hosil bo'ladi. Demak qayerda juft daraja bo'lsa, shu yerda 1 hosil bo'ladi. Tog' darajalarda minus 1 hosil bo'ladi. Demak bu yerda minus 1. Va nihoyat yana 1. Demak shunday bitta juft tog', juft kengisi tog' va hokazo juft tog'. Demak 1 minus 1, 1 minus, mana bu yerda minus minus bo'ladi. 1 dan keyin minus 1 va hokazo. Mana bu ko'rinishda yig'indi hosil bo'ladi. Demak bular 0 ga teng. Natijada 1 hosil bo'ladi. Shunday qilib javob f1 1 ga teng ekan.
Qonna batiga misol ko'rsatamiz. Mana bu misolga teng berilgan f to'rni toping. Xo'p, f to'rni x norga nech qo'ysak f to'r hosil bo'ladi. Mana bu yerda x norniga agar 2 qo'ysak x teng 2. Bu yerda f 4 hosil bo'ladi. X norga 2 qo'ysak mana 0 hosil bo'ladi. Mana 0. Mana bu yerda ham 2 qo'shib 2 4 hosil bo'ladi. Ha, kelinglar x norniga 2 qo'yamiz. Bu holda bu yerda 0, chunki 0 ko'paytiruv f 0 0 ga teng bo'ladi. Qo'shuv f 4 qo'shuv f 4 teng x ning o'rniga 2 qo'ydik. 2 qo'shuv 6 8 bo'ladi. Demak, bu yerdan 2 f 4 teng 8 f 4 teng 4 ekani kelib chiqadi. Shunday qilib f 4 4 ga teng ekan. Javob 4. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Xo'p, mana bu tenglik berilgan. Bunda x minus cheksizdan plus cheksizgacha. Demak, barcha xlarda mana bu tenglik bajarilar ekan. F4 bo'lib F0 ni toping. Mana bu nisbatni topamiz. Xo'p, qanday qilib x o'rniga necha sonni qo'ysak F4 hosil bo'ladi? Mana bu yerda x o'rniga 1 qo'ysak, mana F4 hosil bo'ladi. F4 teng minus 1 taqsim. Bu yerda f 1 qo'shuv 1, f 2 hosil bo'ladi. Xo'p, f 2 hosil bo'ldi. Biz bu yerda f 2 yo'q. Endi x ning o'rniga necha qo'ysak f 2 hosil bo'ladi bu yerda. X ning o'rniga minus 1 qo'ysak, chunki minus 1 qo'shuv 3, 2 ga teng bo'ladi. Va keyinlar x larning o'rniga bu yerda ham minus 1 qo'yamiz. Bu holda f 2 teng minus 1 taqsim f x ning o'rniga minus 1 qo'ysak minus 1 qo'shuv 1 0 bo'ladi. F 0. Demak, mana ifodalar bu yerda tenglikdagi ifodalar f 4, f 2, f 0. Bizga f 4 taqsim f 0 kerak. F 2 ning o'rniga mana bu f 2 ning o'rniga mana bu ifodani olib borib qo'yamiz. Bu holda f 4 teng minus 1 taqsim minus 1 taqsim f 0. Minus ga minus plus bo'ladi, bu yuqoriga chiqib f 0 hosil bo'ladi. Va bizda mana bu nisbatni topish kerak. Demak, f 0 ga bo'lib borsak f 4 taqsim f 0 teng 1 ekanini hosil qilamiz. F 0 ga bo'lishimiz mumkin, f 0 0 ga teng emas, chunki x ning barcha qiymatlarida mana bu tenglik bajarilyapti. X ning barcha qiymatlarida mana bu ifoda aniqlangan. Shunday qilib javob 1 ga teng ekan.